bu vaziyatni o'zgartirish uchun nima qilish kerak buning uchun to'siqqa aylanib qolsak va hozir o'qituvchi tomonidan keladigan dashnomlarni eshitkizmasa assalomu alaykum bugun gaplashadigan mavzumiz yana o'sha qo'llar ko'krak oldida to'siq sifatida odatda bu holatni uch xil turi bor ya'ni bu holatda qo'llar mushlangan holatda bo'ladi bu judayam agressivlik ya'ni ikki barobar dushmanona kayfiyatni ifodalaydi deyishadi qo'llar mushtlangan holatda bo'lsa demak u hujum qilishga tayyor yana bir holat borki yelkani demak qo'llar siqib turadi bu odatda hayajon kuchli bo'lgan insonlarda hayajonlanayotganda bilinadi aam buni o'sha odam o'zini noqulay his qiladigan joylarda va shifokor huzuridagi insonlarni ko'rish mumkin deb aytadi endi suhbat davomida demak bizni suhbatdoshimiz tanqidiy holatni ya'ni shu holatni qabul qildi uni bizga bizni suhbatimizga biz aytayotgan gaplarimizga fikri tanqidiy yoki salbiy holatda bu vaziyatni o'zgartirish uchun nima no qilish so, kerak buning uchun suhbatdoshimiz qo'liga biror bir predmetni yoki biror narsani berib qo'yishimiz kerak bo'ladi yo bo'lmasa uni oldinga engashtirishga majbur qilish kerak biror bir narsani ko'rsatish orqali ya'ni siz bilan suhbatlashayotgan bo'lsa masalan shartnoma yo biror narsani hal qilish kerak bu yerga nimalar nazarda tutilgan deb turib uzatsangiz u inson o'sha oldinga egilishga majbur bo'ladi hech qaysi inson demak salbiy holatda turib oldinga egilolmaydi shu usulni qo'llagandan keyin suhbatingizni davom ettirsangiz bo'ladi yoki u e, insondan ochiqchasi so'rash kerak mani fikrlarimga qo'shilmaydiganga o'xshaysiz yo bo'lmasa bu mavzu haqida sizda boshqacha fikr bo'lishi kerak yoki qandaydir savollaringiz bormi deb so'rashingiz mumkin bo'ladi endi ho ikkala qo'lni chalishtirmagan holatda hosil qiladigan to'siqlar ham bor bu usuldan ko'proq e, siyosiy arboblar e, taniqli teleboshlovchilar yoki umuman omman oldi ko'p bo'ladigan insonlar foydalanadi deydi allamtez bulardan biri bir qo'l bilan to'siq hosil qilish bunday ushlab turib olish andi bitta qo'limiz bilan to'siq hosil qilamiz e, bu usulni ko'p ko'rinishlari bo'lib bular e, biror bir soatni o'ynash yoki yeng ushlab qo'yish yo qo'lga soat taqilgan soatni yoki kostyum tugmalarni o'ynash umuman shu holatni qo'lni to'siq sifatida foydalanish bo'ladigan har qanday holatni hisoblash mumkin bo'ladi va albatta e'tibor berib turib ko'pchilik ayollarda bu narsani lekin kuzatish qiyin deydi sababi ayollar doim o'zi bilan qanaqadir sumkachasini ko'tarib quchoqlab yurgan bo'lishi mumkin lekin ayollar masalan bir dasta gulni yoki bir ryumka demak yevropa davlatlarida ichimlikni ikki qo'llab ushlab olishi bunda o'zini demak himoyaga muhtoj sezayotganini va o'ziga yaxshi tanish bo'lmagan odamlar davrasidaligini aniq bildirib qo'yadigan yani, belgi hisoblanadi oddiy misol o'zimizni sharoitimizda umuman ta'lim muassasalarida oliy ta'limdan yoki maktabda agar qizlar kech qolsa ular eshikdan kirgandan keyin qaysi holatda bo'lishadi ular albatta sumkani oldiga olib mana shunday holatda turib olishadi ya'ni ularni hayolida shunaqa narsa borki qanidi endi shu sumka to'siq sifatida to'siqqa aylanib qolsa va hozir o'qituvchi tomonidan keladigan dashnomlarni eshitkizmasa ushbu usullarni demak e, biz yaxshilab muntazam o'rganishimiz kerak va buni o'z faoliyatimiz jarayonida o'zimiz foydamizga ishlata olishni o'rganishimiz kerak sog' bo'linglar salomat bo'linglar